Assalomu alaykum, hammaga. Demak, bu yo'riqnomamiz o'quvchi hujjati chet eldik bo'lsa, lekin ota-ona hujjati O'zbekiston fuqarosi bo'ladigan bo'lsa, ularning hujjatini ZAGSdan ro'yxatdan o'tkazib kelgandan keyin qanday qilib ERP bazasiga qo'shish kerak? Bu bo'yicha yo'riqnoma qilib beraman sizlarga. Demak, o'quvchini kiritayotgan vaqtda yaratish tugmasi bosiladi. Hech qanaqa shaxs tasdiqlovchi hujjat tipini o'zgartirish shart emas, faqat seriyada WW tanlanadi. Hamda o'quvchining seriya hujjatidagi raqam yoziladi. Va tug'ilgan kun yoziladi. Va qidirish knopkasi bosilgan vaqtda o'quvchining ma'lumotlari kelib chiqadi hamda millatni tanlangan holatda va yashash manzillarini to'ldirgan holatda o'quvchini bazaga qo'shasizlar.